chumoli kislota suvni tortib oluvchi vositalar yordamida parchalanadi eng yaxshi suvni tortib oluvchi vosita bu konsentrlangan sulfat kislotadir chumoli kislota parchalanishi natijasida gaz va suv hosil bo'ladi hosil bo'layotgan gaz bu is gazıdır. bu gaz yonuvchi moddadir is gazini yonishidan karbonat angidrit hosil bo'ladi agar proberkani qizdirsak reaksiya tezlashadi va is gazi hosil bo'lishi kuchayadi biz chumoli kislota parchalanishi natijasida is gazi hosil bo'lishini kuzatdik